6. misal, y'den 4 kosinus x funksiya grafikini çizin. Bu funksiya grafikini çizish uchun biz kosinus x funksiya grafikidan foydalanamiz. Kosinus x funksiya grafikini y oku yo'nalishida x okudan uzaklaştırıp 4 marta çözamiz. Natijada biz 4 kosinus x funksiya grafikini hosil qilamiz. Mana buni rasmda ko'ramiz. Mana yuqoriga va pastga 4 marta çözüldü. Natijada 4 kosinus x funksiya grafiki hosil bo'ldi. Yana bir marta ko'ramiz. Mana bu yerda ixtiyoriy x sonini oladigan bo'lsak, kosinusning qiymati mana bu yerda ko'rsatilgan kosinus x 4 kosinus x'ning qiymati mana 4 marta katta. Bu qiymatdan 4 marta katta. Bu esa 4 kosinus x funksiya grafigi kosinus x funksiya grafigini 4 marta cho'zishdan hosil bo'lishini bildiradi. Navbatdagi misol y'ning 1 taqsim 2 kosinus x funksiya grafigini chizing. Bu yerda ham biz dastlab kosinus x funksiya grafigini chizamiz. Bu funksiya grafigi chizilgan, rasmda ko'rsatilgan, rasmda tasvirlangan. Endi berilgan funksiya grafigini chizish uchun biz kosinus x funksiya grafigini yuqoridan va pastdan x o'qi tomonga 2 marta siqamiz. Chunki bu yerda 1 taqsim 2 koeffitsient bilan kelgan. Mana uni rasmda ko'ramiz. Mana kosinus funksiya grafigiga 2 marta siqilyapti. Natijada biz 1 taqsim 2 kosinus x funksiya grafigini hosil qildik. Navbatdagi misol y teng minus kosinus x plus 3 funksiya grafigini chizing. Bu yerda ham biz dastlab kosinus x funksiya grafigini chizishdan boshlaymiz. Mana kosinus x ning grafigi chizilgan. Yashil rangda rasmda tasvirlangan. Endi minus kosinus x funksiyasining grafigini chizamiz. Buning uchun kosinusning grafigini x o'qiga nisbatan simmetrik ko'chiramiz. Ana minus kosinus x funksiya grafigi hosil bo'lyapti. Ana hosil bo'ldi. Minus kosinus x funksiyasining grafigini hosil qildik. Ve esa yana bir marta aytib o'tamiz. Kosinus x va minus kosinus x funksiyalar grafiklari x o'qiga nisbatan simmetrik bo'ladi. Minus kosinusning grafigini hosil qilish uchun kosinusning grafigini, demak x o'qiga nisbatan simmetrik ko'chiramiz. Bu degani kosinusning x o'qidan pastki grafiklarini yuqoriga o'tkazamiz, yuqoridagi qismini pastga o'tkazamiz. Mana simmetrik ko'chirsak, natijada minus kosinus x funksiya grafigi hosil bo'ladi. Endi berilgan funksiyaning grafigini chizamiz. Ya'ni minus kosinus x qo'shuv 3 funksiya grafigini chizamiz. Buning uchun minus kosinus x funksiya grafigini y oqi yo'nalishida 3 birlik yuqoriga suramiz. Mana uni rasmda ko'ramiz. Mana yuqoriga surilyapti. Ya'ni 3 birlikka yuqoriga surildi. Natijada biz minus kosinus x qo'shuv 3 funksiya grafigini hosil qildik. Sakkizinchi misol y teng modul kosinus x qo'shuv 0.5 funksiya grafigini chizing. Bu yerda ham biz kosinus x funksiyasining grafikidan foydalanamiz. Mana rasmda kosinus funksiya grafigi keltirilgan. Dastlab modul ichida mana kosinus x qo'shuv 0.5 kelyapti. Bu funksiya grafigini, ya'ni kosinus x funksiya grafigini 0.5 birlikka yuqoriga suramiz. Mana funksiya grafigi yuqoriga surildi 0.5 birlikka. Mana natijada biz kosinus x qo'shuv 0.5 funksiyasining grafigini hosil qildik. Mana bu yerda qizil rangda ko'rsatilgan, pushti rangda ko'rsatilgan. Endi modul kosinus x qo'shuv 0.5 funksiya grafigini chizamiz.
grafiği çiziliyapti. Bu funksiya grafiğini hosil qilish uchun, ya'ni model berilgan funksiyaning grafiğini hosil qilish uchun buni cosinus x qo'shuv 0.5 funksiya grafiğini x o'qidan pastki qismini yuqoriga simmetrik ko'chiramiz va yuqoridagi qismiga esa tegmaymiz. Mana demak, mana bu pushti rangda cosinus x qo'shuv 0.5 funksiya grafiği keltirilgan. Uni grafiğinin x o'qidan pastki qismini simmetrik yuqoriga ko'chiramiz. Yuqoridagi qismiga esa tegmaymiz. Mana yana bir marta ko'ramiz. Mana yuqoridagi qismiga tegmadik, chizilyapti. Mana pastki qismini simmetrik ko'chirdik. Yuqoridagi qismi qoldi, pastki qismi simmetrik ko'chirildi. Va natijada berilgan funksiyani, ya'ni model cosinus x qo'shuv 0.5 funksiyaning grafigini hosil qildik.